O'rtoqlar, qanaqasizlar, omonmisizlar, tinchmisizlar? Mana 30 gektarlik bog'imizdan hali ikkinchi rez hosil bo'lgandan keyingi holat. Bu mana karamchalar pishyapti. Mana qimmatbaho atirgullar onami. Xullas, qulpinoylar bo'ldi, yana bo'lyapti. Bu yoqda pomidorlar bor edi, buni hozir oboramiz. Bu yoqda ham bor edi, obordik. Oborgandan keyin bu yoqqa qizilcha turib, yana nima sholg'om, palg'omlar onam ekibdi. Qimmatbaho xurmo. Mana bitta mana shu qalinlikdagi shox shuncha mevani ushlab turibdi. Endi bu ham Xudoning qudrati bilan mana. Endi bu hali yangi yilda yeydigan olma deyishyapti-yu, shunaqa ekan. Onam aytishi bo'yicha. Xullas, bu yerda mana qulpinoy yana hali avgustda ham qular ekan-u. Avgustdagi qulpinoychalar ham yana mana meva qilibdi. Xurmo qildi mana bu yerda. 30 gektarlik bog'da xurmo, mana ko'katlar, xullas nimadirlar. Bu qanaqa pomidorlarni oboramiz hozir. Bu hamma yerda mana ajoyib baqlajon ko'rib qoldim. Mana uchtasi birda degani. Bu baqlajon nima kofe. Xullas, bolgarskiy baqlajon hamma yo'q. Olib bo'ldik hosillarni. Endi bundan buyog'iga mana turib, sholg'om, palon, qizilcha, yana nimadirlar bu yog'iga endi ekilar ekan. Shunaqa bu yerda boshqa bog'lar bo'ldi, ikkita yoki uchta. Uni ko'rsatib qo'ysa bo'lmaydi ekan, qarab qo'ysa bo'lmay qolar ekan mana, lekin bo'lyapti sekin. Mana katta olma edi, bundan hozir katta pishgani bor edi. Kech payt olib bordikda. Hozir ko'rsataman. Ertalab turib qanaqadir ko'rib sizlar bilan shuni ulashgim keldi hali 30 gektarlik bog'imizda mana. Uzumlar tagi bekingan qimmatbaho onami atirgullari Shotlandiyadan keltirilgan urug'i. Yaqin akamiz olib kelgan Shotlandiyadan. Mana bunaqasi bor bu yerda. Shotlandskiy atirgullar bormi desa, hada o'rasizlarda Masakada. Endi buni o'tgan safar ko'rsatdim. Tasbeh mana tabiiy tasbeh. Qurganini ham ko'rsatdim, qanaqa bo'lishini. Kimga kerak bo'lsa bor. Yolqizlar bu yoqda. Xullas, bu olmani hozir ko'rsataman. O'rtoqlar mana. Katta olma. 5 yulduz deb qo'yamiz. Nima ekan nomini bilmayman. Mana shu olmasi. Bu o'zi tushdi, yuvib olmadik, mayog'i bilan tushdi bu. Pishib, endi mana bularni qishda olamiz endi. Karamlar bo'lyapti sekin-sekin. Kelaverasizlar.